bitti. Ben amnaka uzun plastik kartası, iyi bitti amnaka kalıtı buladı. Mamına karaydı, çoğuluyduğunu. Bu kalıt mı? Bu değil mi? Hani yalnızda obyuruş, iş koşuluyduğun obyuradır. Hazır bize zikri en topuysa, yani zikir 001 yupa listesini en topu. Ben uzun en yakış koruyduğun rengde, en yakış koruyduğun diskende, hani apordiyle bitti karaydı, içleri perforatçalı. Maşallah. Diskani kottaligini, bahaybatligini, 265, 40, er 22-ci razmerde moshinani rangi bor-ku. Mani maza qildiribdi bor-ku. Voy voy. Oti bor-di, ochilishi ham. Hop, 360 kamera, sensor, 6 sensor datchik, 22-ci razmerdagi diskeli, moshinani rangi, panorama, qoraydigan panorama, qanaqa moshina, vapshe mazza-de bu. Eşiğinin açılışı, yani bitti zor informasyonu veremem sizlere. Kaleyle eşiği bunda, vabşi ne kadar açıladı. Kale, buldu, başka açılmıydı. Yani bu ne dedi yani? Bu sizler uzayla haklıken payıttı, eşiğini haklıken için ligrofke koyuşuyla mümkün dedi yani. Hazır menüden eşiğinin açılışı, şuna kadar kıya tarzda böyle deyip kursatıp koyuluyor. Salonge, bitti seyahat kılığımız salon. Mani mazza qildirib olibdi lekin ishoninglar. Nimaga mazza qilyapman? Polni salon Alikantara. Men o'zi anu kojinli anu hamma joyi kojinli bo'lsa, jam unaqa yoqtirmayman. Sababi bel tellab qoladi. Kojinli salonda to'g'ri perforatsiya bo'ladi, abduf ishlaydi, lekin belga azgina muzda tegib qolish ehtimoli bor. Endi sizlarni bitta salon bilan tanishtiribdi. Ko'ringlar, mazza qilinglar. Mashalloh. Hop, avtomobilda ingliz tili bor. Mana ko'ryapsizlar, bu qorayadigan panorama, ya'ni o'zi qorayib turibdi hozir. Tyomniy bo'lib turibdi. Mana bu patologiya bitta o'zingizlar baho berib qo'yinglar. Mana bu Alikantaraligi, voy, mashalloh. Original vositagasim Alikantara anu. Qo'l bilan o'zingizlar his qilasizlar. Tepa tomoni qora Alikantara, pastki qismi orange va ya'ni kul rang bilan orange line o'tkazilgan. Bunda ham ikki xil kombinatsiya qaraydi. Bittasi perforatsiyali Alikantara, bittasi adnatunli to'qroq Alikantara. I o'rtasida sariq orange rangli Alikantara o'tkazilgan. Choklari orange rangda. Voy, gap bo'lishi mumkin emas bor-u. Salonga prosta mazza qorasizlar. Bitta mana ma'munisi bepul, ichida chiqadi. Bitta mana ma'munisi bepul ichida chiqadi. Buni o'zini sop qo'ydigan idishlari bor, ko'rib prosta o'zingizlar mazza qilasiz. Endi rulga kelamiz. Rulni qaranglar. Mana ma'lumotlari polni hammasi sensorda. O'rta qismlari ranglariga bitta o'zingizlar baho beringlar. Choklarning rangini qaranglar. Mashalloh, juda ham chiroyliga. Hop, salonda bitta yana bitta kameramiz bor. Mana buni xo'sh. Adashmasam, menyudan alohida qilib yoqsa bo'lardi. Mayli, buni keyinroq ko'rsataman. Akustikaga bitta e'tibor berasizlar, qaranglar, Yamaha akustikalar qo'yilgan. Mana bu Alikantara, mana buni qismini, yonishiga bitta e'tibor beringlar, ruchkaning rangini qaranglar. Mana o'y bo'ldi, to'xta. Lekin yopib qo'ymaydi, to'xtaydi. Mana qaranglar. Hozir eshikni ruchkani tortsam, yo tormozni bossam ham yopiladi o'zi. Bunday qilsam bo'ldi, to'xtab qoladi. O'zi ya'ni azgina qattiqroq harakat bo'lsa, ya'ni odamni qisib qo'ymaydi demoqchiman. Alikantara betta ham xuddi shunaqa ikki xil ishlatilgan. Kul rang bilan qora rangli Alikantara, polni hammasi orange line'da. Mana bu ishlatilgan detallarga bitta ahamiyat beringlar. Mana buni zo'rligini qaranglar, sifatini. Ruchkalarigacha bor, polni ham ichiga, voy, mana materialini bor-ku. Men kompot bo'lib qoldim mashinaga bor. Hop, ikkinchi qatoriga o'tamiz. Voy, ikkinchi qatorini qaranglar, mashalloh. O'rindiqqa bitta ahamiyat berasizlar, mana qaranglar. Prosta kosmos-ku bu. Vau. Necha endi unga? Xo'p, orqada klimat, ikki zonali klimat kontrol, o'zini deflektorlari bor albatta. O'rindiqlarga bitta ahamiyat berasizlar. Vau. Mana buni tortamiz. Barimiz ochiladi, bu yerda telefon qo'yib qo'ysa bo'ladigan joyimiz bor. Undan tashqari, o mana cho'nchagimiz bor. Xo'p, orqa o'rindiqqa mana boshqarsa bo'ladi. Ko'rasizlar, orqa o'rindiqqa yotqizdim. Ana endi o'rindiq bu yoqqa kelyapti mana. Qalay?
Hop, endi panorama qismiga bitta ahamiyat berasizlar. Mana rangini qaranglar, kum kub bo'lib turibdi panorama qismi. Bu oqaradigan, ya'ni oqartirsa bo'ladi, qoraytirsa bo'ladi. Hop, yana bitta avtomobilni eng zo'r fishkalardan bittasi uni bezramichniligi. Ham eshigini qaranglar, chiroyli turishini. Necha endi bunga? Takoy pilisoskalar tortib olishini qaranglar. Mashalloh. Ham buni bitta knopka bilan shunday bosaman. Necha? Hop, orqa va yon oynalari hammasi zavodskoy tonirovkada. Avtomobilni orqadan ko'rinishi ham zikr yozuvlariga qaranglar. Vay. Vapsi chiroyliga. Orqada bitta kamera ko'rdim va tepada yana bitta kamera ko'rdim. Hop, bundan tashqari bu yerda yo'q, bu yerda emas ekan. Mana amit degan knopkasi. Hop, bagaj hajmi katta, yetarli darajada. Bagajimiz elektroprivodda ochiladi, yopiladi. Orqada ham 6 ta sensor datchiklarimiz bor. Moshdan abzor qilardim, men moshdan tomosha qilayotgan odam, moshdan abzor qilardim bor. Anu mazza qilayotdim lekin bor. Emotsiyaga to'lib ketdim bor. Hop. Bu yerda bistri zaratganiki ekan. Boya oldida ko'rsatganim u medlini zaratganiki. Yopilishiga necha endi o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar. Gap yo'q ekan. Moshdan orqa qanotlari mana bu mamma qismlariga bitta o'zingizlar ahamiyat beringlar. Bu yerda ham mana hozir bu yerda ham bitta orqada kamera o'rnatilgan. Mana bu yerda ham kamerasi bor. Bu orqa qanotlariga bitta ahamiyat berasizlar. Mashinaga vid bergan, mashinani qanaqadir haybatli anu vajohatli qilib qo'ygan. Undan tashqari mana suportga bitta ahamiyat berasizlar. Suport ham juda ham katta, mashinaning go'dasiga yarasha qilingan. Bitta bitta kamera, bitta bitta kamera, bitta bitta kamera oldini o'zida 3 ta kamera qo'yilgan. 1 2 3 ta kamera. Xullas mana bu yerda ham bitta kamera yana. Ya'ni mashinaning old tomonida labovoy o'zida 3 ta, bitta bitta 4 ta, oldini o'zida 4 ta kamera qo'yilgan. Xullas ko'p gapirishim menimcha bu avtomobil haqida qanaqa bo'ladi, lekin men o'zim mazza qilyapman bu videodan. Xudo xolsa sizlarga ham nasib qilsin. Avval otamizga, keyin o'zimizga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.